Assalamu alaikum. Hürmetlik yaz qarindoshlar, muajiratdiki. Men bu azroq ishda bo'lib qolganligim sababdan hozir makashda uyga tomoq yegan kirdim. Ovozim biza pastroq bo'lib qoldi. Abiyam ishlavasam tuyuqsiz Amerikadagi diniy ishlar ministri Bilal Turkistoni akamiz telefon qilib qopti. Umar Qanotninki xonimi Madina Pavdun tuyuqsiz Bilal İbrahim Türkistani akimizni izlab kelib, to'g'ri xamitni teppa debdi. Madina Pavdun xonim, siz meni izlamoqchi bo'lsangiz, Bilal İbrahim Türkistani'ni izlamaysiz. Chunki Bilal İbrahim Türkistani'niki bizniki hech qanday qandoshlik, tuqqandochilik munosabatimiz yo'q. Siz meni Facebook'tan izlasangiz bo'ladi. O'zingiz meni Facebook'ta qarg'it qilib etib, ya'ni keyindan o Bilal İbrahim Türkistan akimizga yugurib berib, to'liqni teppa deb ko'kamili qilsangiz, bu qaydaga uygun kelmaydi. Men sizga qonuniy darsdan birini o'tib qo'yay. Iliqi mo'ringizga qo'lni qo'yib, rasmga tushgan advokat Nuri Tulka sabdishingiz, yo'ldashingizning sabdishi, sizning do'stingiz sizga yo'l ko'rsatmagan bo'lsa, men sizga yo'l ko'rsatib qo'yay. Agar men sizni bir narsa degan bo'lsam, siz mahallangizga Virginia shtatlik mahalladagi soqchixonaga berib, birinchi delo ma'lum qilasiz. Bu g'ayishlar deysiz, soqchi psixikanga ta'sir qildimi deydi-ku. Desangiz, doktorga vaqt ilib doktorga borasiz. Doktorga borgandan keyin psixologninki og'ir darajada qilgan narsalar bo'lsa, masalan, mening o'yinki videoimniki sizga aks ta'sir qilgan yernikini kesib olib, videoimniki shu aks ta'sir qilgan yerini siz kesib olib, inglizcha kirishtirib, undan keyin uni doktorga olib ko'rsatasiz. Undan keyin doktor sizga psixikdan maniki psixikasi nima bo'pti, to'g'ri hujumga uchrabdi, to'g'riliklarniki hujumga uchrabdi deb sizga doktorxonadan xat chiqarib berdi. Shuna bilan u xatni siz ko'tarib o'zingizningki Amerikaninki sizning yo'ldoshingiz iliqi 5 burchakli binoda og'illar bor-ku. Menga deganti-ku, bu fukam seninkini ota-onangni yeydigan ishtig'ini o'sim qilib qo'ydi. Umar akamninki kongressda og'illar bor u deb. Shu og'illarni izlab tashqi ishlardan appointment olasiz. Tashqi ishlar ministrligidan appointment ilib, pasportingizniki rangli kopiyasidan doktorxonaninki filmnikini bir material qilib tiplab tashqi ishlarga berib, uyaga bir arz berib qo'ysiz. Ondan keyin Sweden, Stockholm ambassad, embassy Sweden deb kirib, telefon qilib sizlar bilan ko'rishmoqchi deb appointment ilib kelib, shu tashqi ishlaringizga bergan materialniki yana bir nusxasini Amerikadagi Washingtondagi shu Sweden embassyga berasiz. Bergandan keyin andan keyin bu yerda bular sotachamda yoki qanday qiladi? Men 2 kundan yo'q beshimda o'tgan o'zimningki qilmoqchi bo'lgan ishlarim to'g'risidagi advokatim orqali fuqqan narsalarni men sizga deb berdim. Siz Bilal İbrahim Türkistani'ni avar qilmay, mening yonimga kelsangiz bo'ladi. Tushundingiz? Bilal İbrahim Türkistani'ninki sizningki uning psixologiyasini buzadigan yoki uningki masjidga tip-sip kirib qilgan siz hech kim emassiz. Tushundingiz? Siz bir Ömer Qanotning ayoli bo'lgan bo'lsangiz, bir xoinning ayolisiz. Tushundingiz? Men sizga mushunchaklam deb qo'yay. O'kunki narsalar yetarli bo'lmagan bo'lsa, Refiyaning tualetning ichida qilganlaringizni unutib qolgan bo'lsangiz, menim xetib deb qo'yay. Advokatingizga ko'parak narsa bering, psixologingiz obdaraq buzilsin, mening ustimdan sotqi bering. Tushundingizmi? O berib Bilal İbrahim Türkistani'da sizning so'raydigan oningizning haqqi yo'q. Tushundingiz? Mana to'g'ri hamid, mana men har zaman turibman. Meni siz Facebookda qarg'it qilib etib, yana keyindan to'liqni izlaytdim deb. Mushu qitimliq deloda sizningki bir qo'lliq planlashingiz Ömer Qanot bilan uningdan keyin mening kishilik huquqimga tegishgan. Men Shvetsiya grajdani, men bugundan boshlab ish to'xtataman. Men boradigan yerlarga bordim. Seshanba kuni, chorshanba kuni siz ko'rasiz nima ishlarning bo'lganini, kimlar keldi o'yinimga. Biz ishni boshlaymiz. Sizmi boshlayvering u tarafdan, men tomondan, menmi bu tarafdan boshlayveray. Shu kongressdagi og'illarni Ömer Qanot ep chiqsin mening oldimga. Jama? 5 burchaklik bo'lamdi, FBI'dagi bo'lamdi, men bir ko'rib boqaysizlarga bak yo'linglar bor.
Muşunda tutup kanunluk iş qilamiz. Pulga chidamasangiz Nuri Türkiye bağı, sabdişiniz ile qo'lingizni mo'ringiz kelib da rasmlarga tushsizlar ғой, sizlar kommunist, o'rtaq taraqqiyot, o'rtaq baharlanish, o'rtaq ishlatish. Siz endi yana mang'ayla qo'rqoq soladiganlikdek, yana manda qilsangiz bak eg'ir gap anglab kelsiz, o'zingiz buzib olsiz psixikangizni bag'u. Eng yaxshisi siz qonun bilan hal qiling. Biz buningdagi ishlarni qonun bilan hal qilaylik. Men o'y kun deydiganni deb qildiganni chiqib ketdim. Endi qanday yo'l tutadiganimni o'zim bilaman. Shuningga o'zingizning ayıgan asosda men hozir ko'rsatib bergan qonunlik yo'llar bilan material yaratlaysiz. Birinchisi mahalla rayonidagi soqchini izlaysiz. Ikkinchisi doktorxonaga berib psixikangiz buzilganlik to'g'risida doktor bilan gaplashasiz, bo'lgan hujjatlarni ko'rsatasiz. Uchinchisi bu hujjatlarni tamomlab pasportingizningki ranglik oldi keyni ideyalaringizningki kopiya qilib o'zingizningki tashqi ishlar, sizlarningki o tashqi ishlar og'inanglar qo'y, sizlarningki har qachon bilinkum bilan o'tirishlar, jiminchi qatacha o'ynaydi, marqanat mashrab o'ynaysizlar. Ya mesela Elisa'nı izlesanglar bo'ldi, Uyg'ur kishilik projekt ishlarga Elisa bor, Amerikalik xonim. Ash xonim izdan bo'lsa, shu aralashsin. Shu, mushundaq. Sizningki yo'ldoshingiz Umar Qanat apandim, men sizga deb qo'yay. Uyg'ur kishilik projekti degan Uyg'urning da'vosi Amerikada. Sizningki Umar Qanat apandim Uyg'ur kishilik huquq projekt qonuni deb ashtaq bir tashkilotni qurib, birinchi bo'lib indigenous avtonomlarni ashta tashkilotlarga kirgizilgan. Bu tashkilotingiz NED'dan har yili yo'ldoshingizningki $300,000 dan $400,000 oladi. Tushundingizmi? Siz ila xalqning ko'ziga yaxshi ko'rma deb nega bo'lsa so'g'i salam ko'tarib mangad ekansiz-ku, kimni o'zi so'g'i bilan setib oldi ekansiz-ku, qarz olib ketibsiz Amerikada. Haqqi yaxshi qo'lma deb butun Germaniyaga so'g'i to'shib. Bu da bir advokat xashlab, pulga advokat xashlab o'zingizning qanday huquq manfaat qo'g'lashni o'rganing. Tushundingiz? Sizningki Bilal apandimningki Bilal İbrahim Türkistan'ın aldığı berib, var jo'r qiladigan qizingizni berib, menga yetsa o'z mening psixikalarim buzilib, mencha to'liq tayyorlik bilan men hech qanday menga su kirmaydi. Tushundingiz? Men deganku men yozdiki videoda men chambarchas harbiy holatda deb. Shuningga mushundaq. Shuningga siz mushu bo'yicha anandan keyin u materiallarni ratlab bo'lgandan keyin konsulga o'rnayib, konsulga kirib, Svedendiki, shu Virginia, shu Washingtondagi Stockholm deyman-ku, Sweden embassiyaga kirib, undan keyin shu tashqi ishlar bilan aloqalashtirib, ikki davlatni aralashtirib qilsangiz bo'ladi. O'ynagandan keyin cho'ng-cho'ng o'ynayli, unda tushpay kartlarga tushmayman men. Men o'ynasamchi katta o'ynayman, undaylar valaq-shalaq, shaltaq-miltaq, pichik-pichik o'ynamayman. Bu qitimki buningki keyindagi Shvetsiyadagi qaysi birisi aralashdi buni. Ben bu işini hal qilib bo'lgandan keyin, anandan keyin Nabijonninki Misr, Suriya u ishlarni hal qilaman. Aldirmay u shiitlarninki to'kilib ketgan beka qonlar setilib ketgan zaminning badali cho'qim to'landi. Vatanliklar, vatanning sirtirikilar nima ish qilamiz biz bu ishlarni qilmay? Shuningga siz avval mashu bo'yicha birinchisi mahalla rayonidagi soqchixona, ikkinchisi doktorxona, psixologdan xat chiqarib, xatni elib, tashqi ishlarga berib, ko'rishib, tashqi ishlardan materialingizni ratiltib, advokatdan, konsuldan vaqt elib, konsulga kirib, anandan keyin biz nari sotni ko'rsak bo'ladi. Tashkilligicha mushu qitimqi ko'ngilsizliklarni, mushkinchim faoliyatlarni tashkilligicha siz, chunki sizning mushu ish bo'lishidan necha kun burun voy anda qilmamsa mustaqillik davosini sallasitib olganmidim, Umar akam degan sening ota-onangning turmalik sharoitini yaxshilab berarlaydi. Onu qilib beraylik, mana qilib beraylik. Bir mo'ja ovozlar ham aslan bor. O'ynagandan keyin qonun bilan o'ynaymiz. Undaylik kichiklik o'shiq o'ynagandek o'ynamaymiz buni. Ravrus cho'ng vaygat ko'zib aytdi, iliq tudaximning gap chaqchiq vaqo. Natchili birini o'ynayman, men Ravrus tuvga yetkazib o'ynayman, esidil qoldi degandek. Tuvgilam yetkazib yetimiz, shu yerda o'ylab, umringizni tug'liq hamid degan osmon qarab jo'lib chiqtirgan bo'lib ketasiz. Tushundingizmi? Siz berib o Bilal İbrahim Türkistan'da men izlesangiz o mening nima turlig'ini bilmaydi. Mening bilan faqat to'rda. Kallangizning suyumisa meni Facebook'dagi qartsizlikdan chiqarib etib meni izdan. Bo'lmasa xalqningki turmushiga ko'ngilsizlik qilmang. Shu Umarlaringiz bilan, olim setiflaringiz bilan, shu Nuri Tulkanlar bilan shu balani shu terrorist, undaq diniy oshqon deb yo'ldoshingiz satmagan sog'liq qilmadi. Bilal kamni shundaq nas kerak olmaydigan qilib qo'ydinglar. O'kunki Cidalninki faoliyatining keyinda siz bor necha kun yo'q men telefonlar kelib, meni vafkam aniqman degancha men bu ishdan oldin bir pamlab bo'lgan.
Bu plan yalnız yana bir tashkilotlar bilan munosabatlik, Shveysariyadagi bir necha odam bilan munosabatlik, hamma narsalar, materiallar bizda qo'lga tushuglik qolgan ishlarni yo'lda ketib ko'ramiz. Bo'ldi qarindoshlarim da bo'lsa, sizlarning kechda aramanglarni buzib qo'yganmisan. Ya men topolmabdi o'zim ratida.